Lapanglab raqsni rasvo qilding. Charos o'rtaga kir. Bo'l. Sanlar raqsing nima bo'ldi? Chiq ko'rsat. Ketdik. Ey, nima bu duppa duppa? 25-may deyapman. Yo'qol, boshqa raqs top. Break dance-ku. Ustoz, Venetkaga rasm tushyapmiz, chiqarkansiz. Ha, bo'ldi hozir, hozir. Teparoq ko'taringlar. Ana shuni. Bir qilib, bir boqib ayladingiz bizni endi bizda. Ol. Tarrang tortinglar. E, manga oq ko'ylagingni ber, manga g'ijim. Sen shuni tushaver, baribir montajga boshing kesib kostyum shim kiydirib. Shim ham kiydiradi. Ha, qap-qara qiladi. E, ancha raqs qilaylik. E, undan ko'ra qizlar bilan vals qilaylik. Biz sizlar bilan vals tushmaymiz. To'qqiz bela tushyapti-ku. Tushsa tushursa, ular biz tushmaymiz. E, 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 tushayotganimizga rahmat deylaring. Tazadan ketadi unga. Ha, dadam Rossiyadan olib kelgan, tegma, buzasan. Kliplar kolleksiyasi tayyormi? Turlaring ko'ramiz. Oq ko'ylak qorashimda, uchrashuv bor peshinda, bir dasta gul qo'limda. Palanda damda hayot achiganda, keragi yo'q ekan nafas ochilganda, manga ber xudo ham. E bo'ldi yigitlar, ey, raqs paqsing kerak emas. She'r aytishasan, qoch. Sen buni bermading-da. Ikkinchi. E bo'ldinglarmi? Tadbir boshlandi, hamma kutib turibdi sizlarni. Patarlama, hayajonlama, hammasi yaxshi bo'ladi. Yigitlar, she'rlarni yodlab bo'ldinglarmi? Ha, mana yodlayapman. Bo'llar tez bo'l. Ustoz bitta rasm tushak rasm ha. Bo'ldi, bo'ldi, tez kel. E, sen telefondan tushar, kamerasi 2 megapiksel tiniq. Ma? Ana.